2 xonalik birinchi etaj, 6-mikrorayon, yangi 5 etajli ishlik domni birinchi etaji uy sotuvga chiqdi. Kirish eshigi, отдельный санузел, спальня, zal и кухня boshqa yoqqa qo'yilgan. Hamma narsalari bilan sotiladi. Oyoqdagi shpuntovni pol qilingan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilishlari mumkin.